Voy, ГАИ keldi. G'alati bo'lsa kerak a suvda. Suvda ham права kerak, hozir bola chiqaryapti, mana ГАИ kelib turibdi. G'alati bo'lsa kerak, без права yursa bo'ladimi, akalar? Dengizda ham права siz yuradigan bolalar bo'ladi. Dengizda ham без права yursa ГАИ bor ekan, keyin tushar olasizlar. Istanbul dengiz yo'nalishida ГАИ yuribdi. Права si yo'q tanishlarga jo'natib qo'yasizlar, mana keyin bo'ladi. Mana документ so'raydimikin, nima qiladi? Bo'ldi, права so'raydi. Hadi. Hadi, hadi, hadi. Парковка anaqa qilib berdi, keyin noto'g'ri парковка qilib berdi. Vaqti borda, vaqti. Ha? Ha. Hadi. Ayrım. Bu o'zi kema mingani ham права kerak ham, nima kerak ularda keyin? Endi bizda dengiz, unaqa kema haqida ma'lumot yo'q. Bizda endi moshina haqida bor, bilamiz. Права siz haydash mumkin emas. Shunaqa ekan. Qarang, kichkina mana katta ekan.